Assalomu alaykum aziz atomchilar va aziz mijozlar. Hozir men sizlarga turmushga chiqqandan keyin yangi farzand ko'rgan kelinlarimizga eng zo'r sovg'alarimizdan biri bo'lmiş Atomy Siri Baby sovg'alarimizni tavsiya qilaman. Hozir buni ichini ochib ko'ramiz. Bu Siri Baby 3 komplekt kremimiz yosh bolalarimiz uchun mo'ljallangan komplekt hisoblanadi. Bu juda sovg'a bo'lib, ommabop sovg'a bo'lib mahsulotlardan biri. Uchtasi bittada. Shampun, vash hammasi o'z ichini olgan. Mana komplektimiz ham ochildi. Va nihoyat ochildi. Mana bu komplektimiz shampun, body wash ikkovligi bittada. Mana olib ko'ramiz. Har birini olib ichini ochib ko'ramiz mana. Wash va shampun bilan birgalikda ishlab chiqarilgan. Albatta, Atomy kompaniyamiz yosh bolalarimizni, o'rta yoshdagi qizlarimizni, o'rta yoshdagi bolacha bolalarimizni, student o'g'il bolalarni va katta yoshdagi insonlarni, butun uyrozg'ordagi, butun hayotda yashayotgan barcha yoshdagi insonlarimiz uchun mo'ljallangan mahsulotlarimiz juda ham ko'pini tashkil qiladi. Mana bu avval o'zim iforini ko'raman. Bu haqiqiy yosh bolalarning ifori keladi, yosh bolalarning hidi keladi mana. Quyuqqina. Quyuqqina Siri Baby shampunimiz. Bu shampun sifatida ishlatilsa ham bo'ladi, i wash sifatida ishlatilsa ham bo'ladi. Bu wash, shampun hammasi terini tezroq yangilab, mustahkam boquvat qiladi. Yosh bolalarimiz yangi tug'ilgandan keyin terlari juda ham go'shtga o'xshagan bo'ladi. Xuddi o'sha go'shtga o'xshagan terini tez-tez mustahkam qilib qotiradi, boquvat qilib, shunaqa zo'r sharoitga keltirib qo'yadiki, boshidagi qoqochlarini, mana bunaqa terlarini, undan tashqari boshlardagi yog'larni hammasini sirib tushirib yuboradi. Juda ham anaqasi o'tkir moddasi bor. Yosh bolalarning terisini mustahkamlaydigan, kepagini tezroq tushiradigan, qazg'oqlarni tezroq tushiradigan moddasi bor. Juda ham yaxshi. Bu shampun yarim kiloni 350 mg tashkil qiladi. Bu haqiqiy sovg'a bo'l. Yangi tug'ilgan bolachalarimizga eng qimmat, eng zo'r dasturxonga tugib sovg'a bo'lib mahsulot hisoblanadi. Made in Korea mahsulot albatta. Ikkinchisini ko'ramiz. Ikkinchisi losyon. Bu losyon yosh bolalarimizni qurib qolgan terilarini yumshatish uchun losyondan foydalanish kerak. Bu losyonimizni ham hozir ochib ko'ramiz. Juda ham shirin. Idishi ham juda shirin. Mahsulotlar deyarli 1 yilga yetadi. Bir yil har kuni yosh bolangizni cho'miltirsangiz, 1 haftani ichida o'ziga keladi. Maza qilib har kuni uxlaydi. Undan tashqari 1 oy, 2 oy, 3 oydan keyin bu yosh bolalarimiz 6 oylik bolalarga o'xshab, mustahkam qilib, sakrab-sakrab katta bo'lishadi. Juda ham yaxshi. Buni Voy, buni ifori juda ham nejni iforki. Xuddi muzdek shamol, muzdek havoni hidi keladi, juda ham ajoyib. Mana bunaqa ko'rinishda, ichi oppoq, juda ham yaxshi. Bu losyon shunaqa ajoyib losyon ekanki, bunaqa ifori hech qayerda topolmaysiz, chunki Atomy kompaniyamiz mahsulotlari Germaniyani eng qimmat duhilardan aralashgan takrorlanmas iforlardan foydalanadi. Eng qimmat iforlardan foydalangan holatda mahsulotlarni ishlab chiqaradi. Bu losyon yosh bolalarimizni butun badaniga sursangiz, qurib qo'ygan terlarini yumshoq qilib, namli qilib beradi. Terisini sog'lom qiladi, mustahkam qiladi. Mana bu kelayotgan shilinishlarni oldini oladi. Juda ham yaxshi. Endi hozir men bu kremimiz, bu komplektimizdagi bu kremimiz yosh bolalarimiz uchun eng kerakli kremlardan biri hisoblanadi. Chunki bu kremni surgandan keyin yosh bolalarimiz badanda pichilib qolishlar, keyin mana bunaqa qizilchalar toshishlar, keyin pampers qo'ygandan keyin pampers qo'ygandan keyin ikki chotta oralari qizilib, shilinib qolishlarini umuman yo'qotadi. Terini mustahkam qiladi, tezroq yo'qotadi. Bu doridek gap desa ham bo'ladi. Buni surgandan keyin mana bo'yinlariga, qo'ltiqlariga, chotlariga surib,
bir iki soatdan keyin qarasangiz o'sha joylar umuman qizilliklari yo'qoladi. Dori degan gap, mana bunaqa mana bu kichkina-kichkina donacha, qizil donachalarni umuman yo'qotadi. Juda ham yaxshi. Yosh bolalarning terisini mustahkam qiladi. Bemalol ishlatib mana ichida ko'pligi uchun ancha-ancha ishlatsangiz bo'ladi. Endi buni mana og'zini yopib qo'yishibdi. Ochishga imkon yo'q, baribir ham oq ko'rinishda ifori juda ham shirin. Buni sovg'aga bersangiz, agar to'yona bo'ladi, haqiqiy o'g'il to'yda, qiz to'yda to'yona qilib bersangiz, sovg'a bo'lib, sovg'alikka arziydigan mahsulot, juda ham ajoyib mahsulot, O'zbekistonimizda bor, zakaz qilishingiz mumkin bo'lgan. O'zimizning bazalarimiz bor, bemalol zakaz qilishingiz mumkin. Haqiqiy to'yona bo'lib, yangi tuqqan kelinlarimizga o'g'il to'y, qiz to'ylarida, beshik to'ylarida bemalol tugunga solib olib borsangiz arziydi.